Chegirmasi bor sizni nomingizdan chiqsa. Hozir ko'rsatgan afsona fasonimizdagi boshqacharoq varianti, tepada lazer qo'yilgan varianti bu. Suratda yana ham богатый roq ko'rsatib turibdi. Shuning uchun ko'pchilik hozir обналичка si bilan qo'ydiryapti. Ha, bundan ikki tomonga 40 santimetrdan tepaga 45 santimetr обналичка chiqqan. 2024, 25, 2026 da ham trendda bo'layotgan darvozamiz aka. Bu joylarda ham нержавейка lar bor, endi yopishtiramiz. Yaqinda краска sepib bo'lindi. Assalomu alaykum, azizlar. Kimga mana shu darvoza xizmatlari, temir metall xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, Umidjonga murojaat qilaverasizlar ekrandagi raqamlarga. Qashqadaryo, Beshkenda vodiylik o'sha ukalarimiz xizmat ko'rsatishga ko'p yildan beri tajribaga ega. Butun O'zbekiston bo'ylab o'sha darvoza xizmatlari, metall bo'yicha mutaxassis. Murojaat qilaverasiz. Nasib bo'lsa, videoni to'liq narx navosi, qanaqa скидка bo'lyapti, juda yam chiroyli narxlarda aytib o'tdik. Ko'rsangizlar bo'ladi. Obuna bo'lib qo'yinglar, qurilish qilmoqchi bo'lganlarga jo'natib qo'yamiz va Instagramga ham o'tib qo'yinglar. Har kunlik свежий videolarni chiqarib boramiz. Omon bo'linglar. Assalomu alaykum aka, tuzukmisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat, xudoga shukur. Bizga o'sha narx navolar oldingida o'sha qayerga доставка bo'ladi, yangiliklar. Yangiliklar aka, shu fasonlarda yangilik, narx navolar o'sha. 500 mingdan boshlab 3,5-4 milliongacha bor 1 kvadrat metri. Штамповка variantlari aka 500 mingdan 1 milliongacha chiqadi. Bu birinchi varianti bizda. Ha, 3 ga 3 tayyor aka 4,5 millionga borib o'rnaydi agar kimga qiziq bo'lsa. Murojaat qilaverasiz. 50 ta tayyor darvoza bor, aloqaga chiqishadi. Agar размер to'g'ri kelib qolsa, 12 soat ichida olib borib o'rnatib beriladi. Variant. Shohona fason aka, samarqandcha fason ham deyiladi. Kimga shunday размер i to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa, kelishtirib beriladi. Sizni nomingizdan chiqsa 10% chegirmasi bor aka. 3,5 ga 3 joyiga tushadi. Undan tashqari 40 santimetr ikkita tomonga 40-40 dan tumba chiqqan, и tepaga ham 45 santimetr наличка si bor. Bu narx qancha chiqadi? Buni kvadrati 1 million 300 mingdan chiqadi aka. Sizni nomingizdan chiqsa kelishtirib beramiz. Kelishtirib qilaveradi. Albatta. Ichkarida штукатурка bo'layotgan jarayonlarni ham bir qator ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. Bu заказ ga ham bular. Ha, заказ ga bular hammasi aka. 5 metrga 390 shundayda общий. Штамповка varianti aka, buni ham 1.3 ta лист bo'lgan. Bu двойной bo'ladimi bular? Yo'q, bu egasi, yo'q, egasi buni bir qavatli bo'lgan bo'lsin degan. Bunga ham qo'shimcha обналичка 30 santimetrdan yoniga 40 santimetr tepasiga обналичка qo'yib berganmiz. Двойной ham qilib beriladi. Qilib beriladi, ha. Ichkari tomonda ham aka bitayotgan holatlari bor. Ularda ham aka ikki qavatli variantda bo'layotgan. Bu ham размер i katta размер. Aka tagi швеллер bo'lgan, yonlari 10 ga 10, 2 2 стена da bo'lgan aka profili. Bu ikki qavatli olingan заказ. Двойной variant. Ha, двойной. Bu narxlar qancha aytib solamizmi? Bu 700 mingdan chiqqan aka. Bunisi aka arzonroq varianti, 500 minglik varianti, bir qavatli. Лист i 09 bo'ladi aka buni 500 mingligini. Ha. Hani mahallada bitta bo'lsin, скромный bo'lsin, hali baquvvatroq bo'lsin deydiganlar uchun afsona fason aka. 2024, 25, 2026 da ham trendda bo'layotgan darvozamiz aka. Bu joylarda ham нержавейка lar bor, endi yopishtiramiz. Yaqinda краска sepib bo'lindi. Bu ichki qismiga ham нержавейка. Ha, bu ichki qismiga ham нержавейка yopishtirib beriladi. 108 лист da bo'lgan. Orqa ham, oldisi ham 108 лист da bo'lgan. Двойной ham bular. Ha, двойной aka. Bular kvadrat 1 million 1 million 200 mingdan 1 million 800 minggacha chiqadi. Shu holat aka 1 million 350 minglik varianti. Ha, 1 million 350 varianti. Buni наличка si bor aka buni. Buni ham endi наличка si aka богатый qilib chiroyli ham ko'rsatib turadi, yana ham богатый roq ko'rsatib turadi. Shuning uchun ko'pchilik hozir наличка si bilan qo'ydiryapti. Ha, bunda ikki tomonga 40 santimetrdan tepaga 45 santimetr обналичка chiqqan. Tiyagali variant qilib berishgan. Tiyagali, ha. Sizlar tillarida tiyaga deyiladi usta. Ha, o'shanda bizdan variantga. So'ra aka, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, 2,5-3 metr tayyor. 3,5 million so'mga olib ketishaveradi shu yerdan. Aka, 3 qavatda bo'lgan bu darvoza, shohona darvozamiz. Balandligi 310, enigi 385. 4 metr, 320 joylarga tushaveradi. 2 qavatli 108 лист dan bo'lgan, ustiga шершавый и швеллер lari ham aka 12 lik швеллер da bo'lgan. Bular qancha ekan? Bularni kvadrati 1 500 000dan chiqadi. Tayyorni olaman deysa, chegirmasi bor sizni nomingizdan chiqsa. Hozir ko'rsatgan afsona fasonimizdagi boshqacharoq varianti, tepada lazer qo'yilgan varianti bu. 4 metr eni aka, balandligi 3 metr. Kimga qiziq bo'lsa, tayyorni olaman deyishadigan bo'lsa, tayyor. Kelishadi, kelishsak bo'ldi. Olib borib o'rnatib beraveramiz. Arzonroq so'raganlar uchun штамповка varianti tavsiya qilib qolamiz aka. 600 minglik varianti. 3 metrga 320. Joyiga tushadigan bo'lsa, chiroyli narxga qilib. Ha, kelishtirib beramiz aka joyiga. Bizda aka tayyor 50 ta darvoza bor. Aloqaga chiqsin. Haligi bir oy kutaman deydiganlar uchun yasab beramiz. Yo'q, срочный kerak deydiganlar uchun tayyorlari ham bor. Siradi ishlari bitadi. Ha, kutmay mayli, bir kishi Rossiyaga ketishim kerak, срочный qo'yib, yo'q to'yim bor deydiganlar uchun tayyor darvozalarimiz ham bor. Tanlashadi, kelishsak bo'ldi. Bu tomonni ham aka, ichkari tomonni ham ko'rsatib o'taylik. Bu bayda ham bor tayyorlari. Bu 3 ga 3 aka tayyori. 5 millionga borib o'rnaydi aka mana shu turishi. Ha. 3,5 ga 3 metr bunisi ham aka tayyori. Eni 3,5, balandligi 3 metr aka. Bu 5 million, bu 6 million aka. Ha, bu лист lari 1-2 лист da bo'lgan. 1-2 лист bo'lgan. Bu yerda 3 ta darvozamiz bor aka. Chegirmaga tushgani 3 metrga 3,5 metr bu. Лист lari 0.9, profillari 5 ga 3 ta bo'lgan. 4 million so'mga borib o'rnaydi aka bular. Ha. Bitta rang qilib olsa, chiroyli qilib yuvsa, umuman. Ha, chang bo'lgan. Arzonroq so'raganlarga временga qo'yib, hali egalik qilib turish uchun qo'yib qo'yaman deydiganlar uchun arzonroq variant. Hozir darvozadan tashqari yana qanaqa xizmatlar bor sizlar masalan? Darvoza, козырек, навес, ограждения larga решетка lar, barcha temir mahsulotlarni bitkazib beramiz. Telegram blokdan qo'yaman, aloqa qilib ko'rasiz, jarayonlar ko'rsatib borishadi. Bo'ldi, telefon qilishaveradi. Sizni nomingizdan chiqsa chegirmasi bor aka. San kanal nomidan chiqsangizlar, mana shu yerdan ko'rdim deb, bemalol Chegirma qilib beramiz, sizni nomingizdan chiqsa. Jarayonlarni.